Bitta misol keltiraman-da. 1982 yılda, agar adashmasam yılida. Livanni Beyrut shahriga siyonist tashkiloti askar bilan kirgan. Siyonist degan tashkilot. Yahudiylarni siyonistlar. Shu urush to mana shu nuqtaga kelguncha Beyrut aholisini ajoyib bir tarixiy yodgorligi bor. Tarixiy xotiralari bor. Xotiralarni yozishadi. O'sha odamni rasmini ham ko'rsataman sizlarga. Beyrutning ko'chalarida bir odam bo'lardi. Eski kiyimlarni kiyib olgan, quloqi kar, og'zi soqov, tilamchilik qilib yuradigan, arablarda al-mutasawwil deydi. Tilamchilik qilib yuradigan ahros. Garang soqov odam bor edi. Bu odam shunaqa darajada o'zini, ya'ni iffatini saqlardi. Odamlardan tilanchilik qiladi-da, ikkita nom bersangiz olmas ekan. İkkita nom bersangiz olmaydi. Bitta bersangiz oladi. Pul bersangiz olmas ekan. Ovqat bersangiz oladi. Odamlar unga alohida choy qilib bizni uyimizda yot desa yotmas ekan. Odamlarning uyida yotmaydi. Ko'chada yotadi. To'shagi yer, ustidagi ko'rpasi osmon. Doim oyog'ini chalkashtirib chekkada yotar ekan, tabassum bilan yurar ekan. O'ta sassiq lekin kiyimlari eski bo'lganligi uchun sassib ketgan odamlar uni oldiga bormas ekan, lekin erkatoy. Beyrut shahrida shunaqangi erkatoy odam ekan. Hamma qishloqda, shaharlarda bo'ladi shunaqa odam ekan-da. Taxminan 5 yil, 10 yil shu odam yurgan shu Beyrutning ichida odamlarga ya'ni erkatoy bo'lib. Keyin urush boshlandi. Urush boshlanganda 76 yilda boshlangan menimcha. Urush boshlanib to'polon bo'lib Beyrutga o'sha 1982 yilda siyonist tashkiloti kirib kelgan. Kirganda oddiy aholi haligi nomini ham bilishmaydi uni. Unga rahimlari kelib, sen bu yerdan ket, ko'chada yotibsan, askarlar kelsa birinchi seni otib tashlaydi, uyga kir, uyga kir desa kirmayapsan desa u qabul qilmas ekanda aspalda qo'lini orqaga qo'yib olib, oyog'ini chalkashtirib yotar ekan. Odamlar manzarani kuzatyapti. Hamma balkondan, teshigidan, derazasidan qarab turibdi. Askarlar kirib kelyapti. Oldinda katta mashinada to'rtta katta kapitanmi kim, polkovnikmi kimdir, kimlardir keldi. Kelib tushib haligi unga yaqinlashyapti haligi tilamchiga. Hozir buni otib tashlasa kerak. Hozir savol bersa javob bermaydi. Lekin u soqov odam xuddi Beethovenni musiqasini tinglagani singari taqdir eshik ochmoqda degan musiqasi bor Beethovenni. O'sha endi shunaqa deb yozishyapti-da. Taqdir eshik ochmoqda degan Beethoven sonatasini eshitib yotibdi deydi. Go'yoki vaziyatni kuzatib yotibdi deydi. Haligi to'rtta polkovnik kelib, katta rutbalik odamlar mashinadan tushib, to'g'ri haligi soqovning oldiga kelib, ches berishib, ibroniy tilda. Falonchi pistonchi general janoblari, sizni fidokorligingiz sababidan Beyrutga kirib keldik deydi. Deganda haligi tilamchi ham kuladida, o'rnidan turib aytadiki, o'zini ibroniy tilida. Biroz kech qoldinglar lekin deydi. Düşman tanışımız gerekiyor. Düşmanını tanımazdan Rumaldan gapiri yaptı, hicabdan gapiri yaptı, gasibetti bakiri yaptı. Düşman tanışımız gerekiyor. Dost milletke hizmet kıladı. Dost milletke hizmet kıladı. Kuru gap bilen adamların içi de buna kanki casusluk kımaydı. Bu stratejiler. Salih xondomla undoq, Umar xondomla bundoq deydiganlar, bular millatni o'ylagan odamlar emas. Yo josuslar, yo josuslarni xizmatini qilib yurgan ahmoqlar. Ahmoqlar. Biz bu bo'lgan hodisa. Buni Beyrutdagi tilamchi deb men o'zbekchada emas, arabchada qidirib ko'ringdi. Al Beyrut, المتسول الأحرس دب قدرين تشكر رسمي كورساتي وشو قدام رسمي ينبر
Facebook'taki buradırlarga ko'rsataman. U odam bor. Ya'ni düşman birodarlar juda qattiq ishlayapti. Bu o'zini nomini musulmoncha qo'yib olib yurganlarning hammasi ham do'st emas. Mana shu odam. Facebook'tan ko'rdinglarmi? Mana shu odam. Josuslik qilib Beyrut'ni polni hamma strategiyasini o'rganib informatsiya bergan Beyrut'ga kirib kelishgan. Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zi haq yo'lda birlashtirsin.